Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Aziz vatandoshlar, ushbu videorolik ko'ringlar juda ham qiziq bo'ladi, chunki sabitya Ilgiz akani bo'layotgan hayoti 180 gradusga o'zgarib ketdi. Choy biznesidan voz kechdi, aytdi men bu ish bilan shug'ullanmayman, shu avvalgi o'zini shu musurkadan narsa olib sotaman degan fikrga keldi. To'g'risini aytsam, men tushunmadim nima uchun, hozir hammasini video davomida ko'rib borasizlar va o'zingizlarda fikr, mulohazalaringizni kommentariyaga yozinglar do'stlar. Qo'llash, qo'llamaslik hammasini yozinglar. To'g'ri narsam, men bu ishda o'zimning fikrimni aytdim, hammasini videoda ko'rasizlar. Shu bilan bir qatorda do'stlar, agar kimni zapret tekshirmoqchi bo'lsa, zapreti bormi, yo'qmi, nima sababdan zapret bo'lganini tekshirmoqchi bo'lsa, mana shu Telegram raqamlar chiqib turibdi, shu Telegram raqamlarga yozasizlarda so'raysizlar. Hammasini sizlarga qonun doirasida tushuntirib ko'rsatib beradi. Atigi 1000 rubl do'stlar. Endi siz videorolikni ko'ramiz. Ketdik. Men misol uchun o'rganib qolganman bu metallga-da, men o'tib keta olmayman. Tayyor turgan narsani metallni 50 so'm bo'lsa, 100 so'm bo'lsa, bor ko'tarib bo'lsa, qancha bir kilometr bo'lsa, bor topshir. Boshqa ilojim menda hozir yo'q. Qana iloji yo'q. Agar shu metall o'rniga choy sotsangiz yaxshi emasmi? Choy sotsam yaxshi. Agar bu nima bo'lsa, bu choyni sertifikati bo'lsa, ofitsialni bo'lsa, boshqa bo'lsa, aytgan prilavka qo'yib ham sotaverardim. Pasportim bo'lsa. Manda hozir prilavka unaqa usuli bo'lmayaptida. Qanaqa usuli kerak? Siz ayting usuli. Menga mana shunaqa usulida ishlayman deysiz, aytingchi, qanaqa usuli kerak sizga? Siz usuliyiz ayting. Конкретный полностью законный нарса больше керек. Бу законный нарса ма. Чой, а? А, чой. Нима законный нарса? Сиз айтингчи, мана шу нарса законный нарса деп. Чой эмас, чой май, чой бизнеси вообще керек эмас сизге. Хоп. Канака законный нарса айтинг деп. Мага эни мисал үчүн лучше производство да имата. Осонроо и тинчо. Qanaqa prizvodsvoda? Birorta joyga ishga kirishmi? Ha. A sizda agar dokumentingiz yo'q, hech kim ishga kirishga qabul qilmaydi-da. Menda pasport kirish oshib ketsa, mana hozir nimani oladi, временный pasport beradi. Men shu kserokopiyamni nima oformaydi bo'lib ishlab yurganman, sotish bo'lib. Endi ishingizni qaraydi, xolos, dokumentingiz hech kim kerak yo'q. Agar ichki yerga dokumentingiz qabul qilmaydi ishga? Ya, endi Маши ксерокопиямны ишлап жүргөнмүн да, серьёзный организацияларда ишлеп, режимный организацияларда ишлеп жүргөн. Иш көргөн, жакшы расым бар, паспорт серия бар, прописка бар, тем более представитель через представитель кыргамбыз. Бите өзүңүз эмес, 4-та 5-та адам договор кылып, фамилияларыңызды регистрация кылады. Ахыркы иштегениңиз качан шу? Ахыркы мана канча? 4-6 hafta bo'ldi. Ya qo'ysangiz. Siz aytyapsiz, meni deyapsiz, nima bor edi deyapsiz, zapretimmi, bir balon bor deyapsiz. 2 yildan beri men ishlolmasdim hech qayerda dedingiz bo'y menga. Mana men poligon. Hech qaysi gapingiz to'g'ri kelmayapti. Yo'q, pasport qila olmasdim, pasport. Ishlashga ishlab yuraverdim, poligonda, zavodda 2 yil ishladim men. Siz sudimisdingiz, bora olmaydi. Sudimiz bor edi unda. Hozir sudimiz o'tib ketgan 2 yil. Arşivga ketgan top-toza. 2 hafta, 3 hafta oldin ishlab yurdim deyapsiz. Qanaqa? Siz u yerda yotdingiz. Aholingizni. Nechta organizatsiyada ishlab yurdim aytdim. Rabochiy domlar. Qabulsa qanaqa qilamiz? Xo'p, mayli, sizga yoqmayapti ekan bu hayot. Yoqmayapti ekan, men choy masalalari yoqmayapti ekan. Men ishonaymanki, agar men choy bu biznesimiz ol, men imina siz uchun qilib berdim-da, misol. Men shu choy biznesni imina siz uchun. Agar men seriozni aytaman, men buni Manga vabshe kerak emas, mana o'zimga yarasha ishlarim, mana shuncha man qiladigan ishim tiqilib yotibdi o'zimga yetarli. Men siz uchun qilib berdim bu narsani. Siz aytasiz, hozir menga bu menga yoqmaydi bu ish. Men uchun puxtadan nimalar musul yashiklarda men metal terganim yaxshiroq deyapsiz. I shuni qilyapsiz ham, to'g'rimi? Ha, shuni qilyapsiz ham. Bu bilan shug'ullanmayapsiz, u bilan shug'ullaning. Xarasho, aka, sizga bu yoqmasa gap yo'q, u bilan shug'ullaning. Lekin dalchi qanday, vot siz bilan hozir dalchi qanday nima qilamiz? Dalchi, siz dalchisini ayting. Xo'p, siz mayli, ishingiz, men qarang. Kvartira men sizga siymat qilib berdim. Kerak bo'lsam, kerak bo'lsam. Любой время meni chaqiring. Любой время. А, men shanba bozor, u devkada savdo qilaman.
Qayerda savdolardingiz? Bozorda. Bu puxtalarda yurganda men faqat metal termayman. Yangi narsa kiyimlar chiqadi. Karobka. O'zi o'tganda postoyanno mestam bor. Shanba bozor, men ozonda postoyanno udelkadan. Savdoda. Shu musordan narsa yig'ib, o'sha yerda sotamiz. Ha, edi uni musorga tiqmaydi, unaqa yangi narsalarni. Shuna puxtalarni oldiga karobkalarda shuna qo'yib qo'yadi. Kerakli odam oladi deb. Faqat unga tushib qolsang, yarim kechalarda, 11larda, 12larda bagajlardan chiqarib shuna kompyuterlarga qo'yib qo'yadi. Yaxshi cheniklarni, yangi kiyimlarga qo'yib qo'yadi. Xo'sh, o'sha musordan o'sha narsalarni olib siz sotasiz. Ha, demak, qarang, sizning ishingiz shu bo'ladi, to'g'rimi? Ha. Men u bilmayman-ku, qanday prebilni emasmi, pul topsa bo'ladimi, bo'lmaydi. Men uni bilmayman. Prosta qarang, meni obizatelsam sizni, mana shu xalq to'ldiga, siz oldingizga, men sizni pasportingizni qilib beraman. Ha. Lekin aka, misol siz bu men endi ko'raman-da oldindan ko'ryapman, mana shu choy biznesi yaxshi. Men ko'rishim bo'yicha sizmi? Sizga yoqmadi. Men ko'rishim bo'yicha. Men bu choy biznesi bilan sizni darcha kvartira turishingiz, mana bu bepul emas-da aka, bu to'lash kerak, bilasizmi? Ha, buni to'lash kerak. To'lash kerak. Ha, men ko'zim yetgani choyni sotsangiz bu kvartirani to'lay olasiz. Lekin siz aytyapsiz, menga choy yoqmaydi, men shuning uchun musurkadan narsa yig'ib, o'shani topshirib, terib yuraman. Lekin kvartirani siz o'zingiz to'lashingiz to'g'ri keladi. To'g'ri. Bunisiga rozimisiz? Roziman. Demak, siz o'z uchun musurda qayerda nima bo'lsa ham yig'ib yurib, o'zingiz pul qilasiz, ishlaysiz, topasiz, lekin kvartirani o'zingiz to'laysiz. Mana obizalkam sizni dokumentingizni tayyor qilib berish. Faqat shu pasport. Pasportingizni qilib beraman. 1.5 ming pulingiz bo'lsa, men xohlasangiz hozir men sizga 1.5 ming beraman. Yo'q, u senga birga boramiz bankiga. Rekviziti so'raymiz, yo'qotgan pasportlarni rekviziti. Shundoq hali kishiga qo'yamiz, 1.5 ming to'laymiz. Кие хочемина 8 га ман 5 га бор приём я. Пашамбек заявление очень то заявление ёдама пошлинаны квитанциясын ёпыштырып ксерокопияны начан ёкой койама килер айтады. Бир айдан кийин кыр беребиз. Бир айдан кийин звонит кылабыз. Келе отуп турабыз. Бош башка огырлык нәрсеси жок. Йо, ма унга нима демеп, ага ман сизге айтам, мана обязаловка данный время сизни документларингизни қилиб бериш. Шу фақат паспорт, фақат. Бўлди. Насчёт квартира бўлса, мен сизга иш қилиб берувдим ака, иш мизол. Сиз мана шу иш орқали шу ишингизни қиласиз, ҳаётни қиласиз, мисол квартира тўлайсиз, билет, милет, мана шу нарсаларга только квартира, только квартира. Квартираны мен ўзим кучим етади тўлаш. Ани етадими? Ани етади. Ertaga biz siz bilan nima bo'lib qolmaymizmi? Yo, yer g'ajilab bo'lsa ham, sotib-potib bo'lsa ham, nima narsani 4 soatdan uxlab bo'lsa ham, va xudo xolasa ichmasam. Xudo xolasa kvartira pulini menga takroq yetadi. Chiroylikini soz-sozgina yeb yurib, 11 ming, ha? Neç pulga qiymət qoyursunuz? 11 ming. 11 ming. 11 ming. 11. Ana 500 so'mdan yig'sam ham kuniga. Yemay, ichmay, aroq ichmay. 15 ming bo'ladi. 3-4 ming menga ovqatimga ham yetadi, xolos. Shu kvartiramda ovqatimga yetsa bo'ldi. Menga o'zi bosh og'riq, o'sha pasport. Pasport qilib olsam, sekin parallelda keyin hali bir haftada bitta doktor o'tib buraya içinde sekin komisyaya çıkıp alış verildi. O siz özünüzü aldıyasız da ki. Özünüzü, manımız, boş kanımız. Siz eplaşık aklınız yetendi mi? Realde. Yetendi. Ben şimdi buraya yol işledim ki ülkeyi. Ha işken bu işlerken buysaydı ne? Muçun buna kahvolga çıkıp olgansız. Küzde içe boşladım. Küzde. Soğukla çıkıp boşladım da. İşte kalıp bir tovuğa gelmem. Palatyalarım bu var. İşte palatyalım bu orada koyacağım ben. İşte balasıkta, bir günde 80'da 90'da 3'te priyomkaya tavşıramam. Valla bitti priyomkaya tavşırsa, ben 3'te priyomkaya tayarlar koyamam. Priyomka ne bu? Ana, metal priyomkaya. Metal priyomkaya. Ha ha ha. Kanakı ne kadar tavşırasın bana şu indiresine de? Hemen artık. Masala? Mıs, alümin. Konserva bankalar ha? Konserva banka olmaydı, ha, alü, pivo banka.
pivani bankalarda. Piva bankalarda olmayman. Agar ko'p chiqib bo'lsa, birdaniga 300 ta, 200 ta ofisda davom etib shuni tashab qo'yadi. U haqiqatan vaqt ketkizmaydi. Shunday vaqt ketib tashlaydi, 15 minutda bor, 400 ta topshiradi. Ama hali bittadan, ikkitadan bo'lsa, men termayman. Nima deganda vaqt ketadi. U puxtalarni aylanish kerak tez. Nima deganda yaxshi narsalarni, apparaturalarni, kiyimlarni, provodlarni, televizorlarni, magnitofonlarni hammasini kechasi olib chiqib qo'yishadi. Yo'q, yaxshi aka, men aytayapman, men u narsani bilmayman. Farqiga ham bormayman. Hech qachon men o'ylamaganman, shuna bir normal pul topsa bo'ladimi yo'qmi, men ko'zim ham yetmaydi u narsaga. Seriyozdan aytayapman-da, men choyga ko'zim yetadi. Choyga yetadi ko'zim, chunki hozir qora choy, keyin ko'k choyda qo'shardik. Keyin kiyimlar, masalan, futbolka qo'shardik, kepkalar qilardik. Mana shu narsalarni odamlarga taklif qilardik, odamlar olardi. Sifati hammasi yaxshi bo'lib, narx-navosi yaxshi bo'lsa olardi. Bundan siz pul ishlar. Mening o'zim hayotim ham bor, nima, xayolda ham bor edi. Mana u yerga qashqa-pashqa bo'lib chiqolmadim, oxirgi bo'ldi. Agar o'sha normal sostayaniyada bo'lganda, o'zgina tovar bo'lganda, shu eta 4-5 ta choy, somsa, sotadigan o'zbeklar bor. Odam постоянно o'shadi. Yo'q, ha, men aytayapman, meni ko'zim yetgan mana bu narsaga. Siz aytayapsiz, menga choy sotish menga yoqmaydi absolyutno, to'g'rimi? Endi misol uchun hozirgi shu ahvolda qo'limdan kelmaydi. Va o'rganganma, misol uchun любой ответка, misol uchun sertifikat bo'lsa, boshqa bo'lsa, o'zimning pasportim bo'lsa, yapim tilim o'zim bo'ladi, любой administrator kelsa ham, boshqa kelsa ham, bozor nimani. Siz ko'chalarda sotmayapsiz, aka, kafelar oladi, kafelar, boshqa joylar. To'g'ri, endi men u yerga olib bormadim, потому что men o'zim. Siz ishlamadingizda buni. Sizlar maslahat, men ular qanaqa qilib. Choy manikim, aytsanglar, olib boraman, aytmasanglar, yo'q. Shunaqa bo'lsa kerak dedi. O'tirib, nima qilar? Bu unaqa emas aka, aytsa olib boraman, aytmas. Bu ish misol. Mana o'zimning yarasha ishim bor aka, men o'zimning ishim bilan zayinman. Men sizga просто imkoniyat qilib, imkoniyat yaratib, shuni mana shundan ish bilan siz o'zingizni zayinmat qilib, bu qisqa bo'lardi. Men bilmadim endi. Siz puxtaga emas, choyni ko'tarib ketganingizda, sotib kelganingizda, mana bu sizga hech kim ishlamayam demaydi. Normalda pul ishlayverardiz. Normalda pul ishlasa bo'ladi puxtadan. Endi bilmadim, bu sizning dunyo qarashingiz, men bu qarshilik qilmoq qilish niyatim ham yo'q aka. Seriyozmi-da? Endi hali men qilib yurgan ishga uverimman. Qilib yurmagan ishga uverimmasman-da. To'g'ri gapirish kerak. Bo'ladi, bo'lmaydi. Qilaman deb qo'yish juda ham noto'g'ri-da. Misol uchun men puxtalardan ham bilaman. Puxtalardan uxlamay bo'lsa ham, boshqa oyog'im og'risa ham, boshqa bo'lsa ham, men shu kuniga topaman dedimmi? Shu 40 ta, 50 ta puxta bo'lsa ham, oyog'im og'risa ham, men shu aylanib o'sha kuni men uchun yo'q deganda, bugun o'yladim, kechgacha o'yladim, buyurdim, aytdim shu. Sanaqanlar qana qilib gaplashish kerak. Yo'q, mana siz ochiq o'ynab gaplashish kerak. Ochiq gaplashish kerak. Menga ko'p kvartira kerak. Agar kvartiradan haydab chiqarsa, nima qilasiz? Iloji yo'q. Nima sizni hayotda haydab chiqarish unaqa, mening niyatim ham yo'q. Unaqa yo'q. Men turishman dedim, ofisga chiqib ketib, yana Xitoyga kirib ketish kerak bo'lsa. Bir oyda shu pasportlarni qilib, komissiyaga qo'yib, masalan, qilishdim. Bir balogadan boshqa sizni men aka, men bunayda qarang. Men sizni o'zingizga kelishingizni kutdim-da, seriyozni aytayapman. Bekorga men dori, darmon, doktor, puxtur qilmadik-ku. Men o'zingizga kelishingizni kutdim. Hozir siz meni chiroylisiz, borsangiz, sizga dokument qiladi. Siz o'zingiz hamma joyingiz qashqa yo ichgan boring, qamaydi hayotda. Ha, to'g'ri, ana so'zlashdi ham aytdi, o'rishlar ketdi. Ki har panedelnik keladi, pasport qilgan. Ovqat bergan joyda. Aha. Buni basharasini qaranglar deyapti. Tanib bo'lmaydi deydi. Burni mandaqa, joyi mandaqa. Bu o'ziga kelsa, umuman boshqacha odam bo'lib qoladi. Pasportdagi rasmi to'g'ri kelmay qoladi. Buni o'ziga keltiringlar deyapti.
Mana maqsadim shu edi aka, sizni o'zingizga keltirib, borib dokumentingizni qilish. Shu bugun edi. Men kecha kechasi kelib aytib qo'ymoqchi edim. Yuz aka, tayyor bo'ling, ertalab dokument qilishga boramiz deb. Kechasi kelib yo'q ekan. Chiqib ketdim. Ertalab keldim, yo'q ekan sizga. Ha, ertalab ham keldim. Vot aytayapman-ku, menga mana shu o'zgina men hamma ishlarimni chekiga surib qo'yib, sizni qo'lingizga kelsam, siz esa musurka yurib o'z ishingizni qilib yursangiz-da, mana shu narsa ozgina stikovka bo'lmadi. Stikovka bo'lmadi. Shunchun men sizga aytyapman, mana hozir konkretni aytyapsiz, misol choy menga yoqmaydi. Mana bu biznes meniki emas. Mana biznesim menga yoqadigan narsa shu puxtadan metal topib, shuni topshirish, to'g'rimi? Ha, kerak bo'lganda yana nimaga bu musorga nima qilyapman? Narsamaga, men svalkada ishlaganman, preservativ bo'libdi. Men xudo xolosa hozir oyoqqa turib olsam, bitta press olib olmoqchiman. Arendaga bo'lsa ham. Bu juda qimmat turadi. Bitta 1 so'm, 2 so'mdan 3 so'mga olishadi. Butikalarni, bankalarni, kanistralarni. Mana shu presslar urushadi Podmoskvyega. Mana bizning direktorimiz Dima. 28 so'm, 30 so'm. Har bir reysi 1 million, 1 million, 1 million. Bir haftada 2 ta fura jo'natardi. Keyin tojiklar kelib yani 4-te pristavşir koşuldu, 6-te de fuhur ekip. Eğer şu 9-te odanın traktör boşluk etmekende, Putin'e yazıverişip, biriktirmekende, tırlı olcaydı. Bana keçe Putin'e maçtık, bana büyül, Pererabatov işi zavuttan, özde 260'te kuruş gerek, Rusya'da. En vigidni biznes osha atdi. Bo'lsa keling siz bilan bir maqtama qilamiz. Yaxshi. Siz o'z bilganingiz bilan shug'ullanasiz. Choyni mayli chekaga suramiz. Choy bu pakashto kerak emas. Bo'lmasa buni qilamiz. Siz bizga-da ko'rsatib berasiz. Qanday qilib pul topsa bo'ladi. Boramiz, syomka qilamiz. Ha, muxtoralarga masalan yurasiz-ku men. Bir kun siz bilan yurib, qancha pul topsa bo'ladi. Shuni qiziqib ko'ramiz. Nima deysiz shunga? Gapim. Ha? Bo'ladimi? Normalda boramiz ko'ramiz qani Ilgiz aka bir kunda mana shu ko'chada yurib nech pul topa oladi. Bo'ldimi? Dagavarelis. O'shanda ko'ramiz qani qancha pul topasiz? Endi nima bo'ladi? Endi musofirim piyoda men yuraman, men hozir pul topa olmayman. Juda yaxshi nima bo'lsa, qani vizeniya bo'lsa, prosta yursang, 3 tarafga, 4 tarafga aylansa 6 soat, 7 soatda ne son topasan endi Mingizuman normal endi biz olmaymiz, biz olmaymiz kerakli narsani. Misol uchun pressim bo'lganda 5 butilka olardim. Puxtada 5 butilka naval. Yo'q, siz agar qarang, bir kunda 1,5 ming pul topsangiz ertaga, man sizga bitta velik olib beraman. Velosiped olib beraman? Velosiped bilan siz ko'proq. 3000 ga, 4000 ga chayim topganman bir kunda. Yo'q, siz buni gapirish boshqa narsa-da. Gapirish boshqa narsa. Dokazat qilish boshqa narsa. Dokazat. Demak, siz bilan ertaga chiqiladi, ha? Ertaga. Siz agar bir kunda 1000 rubl, 1,5 ming ham emas, 1000 rubl topib bera olsangiz, ko'rsatib bera olsangiz 1000 rublni. Men sizga velosiped olib beraman, o'sha ish bilan shug'ullanasiz. O'sha ishni nima qilasiz? Men ungacha sizga dokumentingizni ham qo'yib beraman. Bo'ldi, gap yo'q. Nima deganda, velik bo'lsa ham tez ishlaysan, ham oyog'ingni og'rimaydi. Ham ikki barobar ko'p puxta aylanasan, kechasi dvorniklar yurmaydi. To'xtang, sizga yana bitta narsa, mana hozir uyingizdan, bu yoqdan telefon qilishyapti. Gaplashamiz. Mana. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Uzrim qo'lim eshitmadim. Ha, mana beryapman Ilgiz akaga. Mana. Ko'ryapsizmi? Yo'q, ko'ring. Yo'q, yo'q, nima emas uni? Rakela. Ko'ring, ko'ring, mana qarab-qarabdi. Ha, sizni ko'rishadi. Yo'q, yo'q, yo'q. Assalomu alaykum, aka. Ha, Rakela. Qayerda yashaysan? Yaxshi, Xudoga shukr. Sog'lig'ingiz qanaqa? Yaxshi, topib qopsan. Haydi. Yaxshi, topib qopsan, go'yo. Bushtani topib berdiz. Ha, may yo'qolganim ham yo'q. Kuyup gitti dokumentlerim o yine. Ama adresle, telefonla, ama kvartira snimaz kılardım. Da, plitke zamıkanya bolip keçesi uklap kogan eken ben iki takona kuyup gitken polnuştum. Aslında bu Peter mali koyu orkiz kime yaptı.
Şu yani nölden boşlayayım ben, nölden boşlayayım ben. Onda oldun ki pasport kullanmayayım ben de bana geldiğinde 9 ay atmetke kımadım da kalıda. Bana abratına lagirge kaytarı uğrardı. 2 yıl 5 pasport giyip yüre verdim, hazır bana 2 yıl ötüp gitti, arşivge gitti dokumentlarım orası, şu. Bende uygulamını делап yok da, administrativne narушение. А у нас списание боп кетады. Ошончо хозир мана бемалол паспортты кылып, ишке ише уюштуруп, ишлеп, үйге пенсия менселарны восстановить кылып барыш керек да. Башкача болуп борбом болмайды. Эйдан мен пенсия кыла алмайман. Өзүнүн соолугун канасы. А, шуна кылам. Ай, ёк, мана пи. Иштем. 2 хафта, 3 хафта каттык иштем, мана көчөлөрдө коп кетип, аны ишканада бекилип калып, соолугуда мана жакшы Рустам жолуна келип, мана шароитле түзүп берди, мана үй снимачка берип, ишлер топ берип, предлагат кылып, маслагат кылып отурмуз. Вилезда на Майангеле. Да, мы в курсе, мы смотрим. За тобой смотрим, конечно. Надеемся, что ты исправишься. И чмая хуяса. Да. Может, на ровную дорожку встанешь. Ну, стараюсь, Халида. Уже здоровья им ёг, солга им ёг. Да, поэтому надо уже за ум браться. И чклики-то шашкира. Да. И это, пользоваться. Просто... Пользоваться вот возможностями, шансами, пользоваться надо. Халида, блясанки, кем нам, канака общество да юрсан, шуляр блян, шунака бок поласан. Кочеда юрганнан кин, кочеда хама брадягада ичада, ичмаса сану уважат камайда, эртаги урып ташашада, шумайсан, нормальный адамдан на юрсан. Бродяг этих всех, как говорится. Хозыр Абхазис кылып жүрүмбүз. Хозыр Абхазис кылып жүрүмбүз. Отурушуптук ар күнү. Метронун алды даям, бияк, даям, бияк, даям. Сурашып коярбыз. Ашык экинин тегиптин танышлар көп турейдеги тоже, немеле танышлар. Наверное, не отпускают тебя тоже. Ну, хамасы айтышады. О, жакшы болуп калсаң, өзіңге кеп қалсаң, біз саңға сүйінеміз деп қойжады өзіңге. Мен күлдім бүгін. Мен айттым, сұлам аңға сүйіне сұлам. Өзіңге айтады, 50 сон бар мұй, 30 сон бар мұй. Ол күні қошшы дейді, сәл. Мен айттым, ео, арапқа бермейм, ео, күлім. Арапқа бермейм аңын. Әлгәрі өргеніп қоласаң, енді көчеді әліге өргендар. Есіңден шығып, тасқамын аман. Не вороча. Не вороча. Ай, не вороча. Ай, молодец. Чи я тут на гарантии за заканчивал? Ну, понятно. Уже чуть не более гарно, не раз, не ладно, как было. Как это вы говорили? Уже как это по-моему. Маля, маля, рахмат, рахмат. Бүгін қатты рахмат. Үзілені соқлайды, құдау соқласын. Хай, хай, Халида. Расырай өлсе құма, яқшы өліп кетеді. Да, да. Зап держи, зап. Зап держи, давай. Держи, давай. Давай, чуруй. Все, Рабу. Давай. Маля. Маля. Пока. Маля, я гамма сам сам. Вот мана. Көрдүңбү ба? Родные уже всё. Көрүсү уже нормал. Сизди көрүп барыпты да булар. Бирок мага вакыт болчу деп айтууда, эсизге бирсе көрүшүп. Сарбатса кылады, ал ичип кетады деди. Айтым, "Йок, э, кеманы көрүп барыпты да, мен сизден видео кылыпсызбы? Көрүп барышыпты." Чүнгө мана курсан уже общение, уже диалог, түшүнөсүңбү? Уже мана держись, вербе. Мен максатым шуда, мисалы, близкий, чтобы принимать кысын, близкий нема кысын. Böyle, siz buna sıfır dağavarıyız. Çoydu kamayımız. Karoçı, siz ertege şu puhtada
qancha pul topishingizni ko'rsatasiz. Agar normalni pul topsangiz, men sizga belgi beraman. Shu pobolshe robotu. Shu pobolshe. Da, men sizga belgi beraman. Agar 1000 rubl ertaga topib ko'rsatib bersangiz, 1000 rubl topishdi-da. Men sizga belgi beraman. Va'da i dokumentingizni qilib berishga men va'da berganman. Men bugun qilishimiz kerak edi-ku. Yo'q, chorshanba, payshanba ishlaydi, ikki marta. И то прием 5 часа болсын. Қараң, чоршамба, пайшамба. Бүгін сейшамба. Чоршамба, сейшамба, пайшамба. Сейшамба, пайшамба. Бүгін бор етті. Пайшамба күні борамыз, документизі қылышке. Пайшамба күні банкеге кіріп, көз пошына төліп, бөлдің алып, сразу немаге қошымынеге борып, өтшілді алып, заявление елдіп. Пайшамба күмі сіз документизі хамасыны немақы берем. Ұңғайша сіз ertaga ertalab biz turamiz. Soat 11 dan necha turish kerak ertalab? Ha, erta ketaman. Necha ketasiz? Ha, soat 4 larda, 5 larda. Ertalab 4 5 da ketasizmi? Iloji bo'ladi 4 5 da. Ha? Yo'q, keyin uchrashsalar ham bo'ladi. Yo, yo'q, siz u unday bo'lmaydi. Aka, u endi dogovor dorojdenik, aka. Dogovor dorojdenik. Siz ertalab turdingizmi? Birga chiqamiz. Siz dokazat qilishingiz kerak, ko'rsatishingiz kerak. Qayerdan nima olasiz? Necha pulga borib topshirasiz? Если понадобится целый день yuramiz siz bilan. Kerak bo'lsa mana yuraman mana. Binada albatta olaman, kichkina bankada yuraman. Ya bo'ldi, gap yo'q. 4 5 kecha yuraman, aprelda summani topishim kerak deb. Zadacha qo'yaman birinchi. Shu. Значит, договорились. Ertaga sizni divizioningiz bo'yicha ertalab turib ketamiz. Soat nechaga turamiz? Endi xohlasanglar endi ertaga sizlar erta turmasanglar soat 8da turib 9da chiqib ketsanglar 9da ketamiz ertaga. Ertaga soat 9da bizni syomkamiz siz bilan borib qo'lni 1.5 ming topsiz bo'ldi. Obyekt qilamiz. 1000 topsangiz ham bo'ldi. Men sizga berik obishayev. Dokument berik mani hisobimdan. Bo'lim? Erta bilan bo'lsa dvorniklar chiqadi-da, ammo. Хорошо. Договорились, ага? Болды. Ertaga görüşəmiz siz bilan. Böldü. Zəng xəmanə arzanı xalq oğulik siz bilan. Ha, boldu aşağı. Ha? Böldü. Gəl, gəl, gəl. Çoyla jaldı. Bütün görüşlərə gəl. Ya, soğan qılamız yurttaşları. Yurttaşları. Kim aqar çoya boxşuysa, komentariyaga telefon raqamilə bilan qaldırıla. Soğan qılamız. İlgisliklərdən.